Transformator yog'i laboratoriya sharoitida qanday sinovdan o'tishini bilasizmi? Hozir aytib beraman. Siz esa ungacha obuna bo'lib qo'ying. Moyni sinash turlari juda ko'p, aniq nechtaligini videoni oxirida bilib olasiz. Keyin etanol gaz kerak bo'ladi. Hop. Apparat anus havo generatori, nargiz vozduk, nargiz подготовка apparat. Biz hozir moyni aynan xromatografiyasini tekshiramiz. Bu sinov xuddi odam qon tahliliga o'xshaydi. Masalan, undagi xolesterin va leykositlar bo'lganday, moyda ham har xil gazlar bo'ladi. Undagi jami gazlar yig'indisi normadan kifoyasiz oshmasa, u yaroqli hisoblanadi. Kerakli jihozlar yog' tekshirish uchun. Shpris 1 ml, 5 ml ikkita shpris, ham 100 ml katta shpris. Birinchi qiladigan ishimiz namunani shlank orqali havosini chiqarib, keyin buni havo qolmas kerak ichiga. Tushundingmi? 40 ml bo'lish kerak standartda. Gaz hajmi. Onları endi podgotовка idishga qo'yildi mana bunga. Moyni uskunada 50 gradusga qizdirib, uni 20 daqiqa davomida tebratamiz va uni 10 daqiqa tindiramiz. Endi moydagi gazni ajratib olib, uni boshqa uskunada EKG qilamiz. 8 minut davomida o'lchadi. Shu yoqda gaz miqdori bor, mana astirin demak, ichida iskra bo'layotgan, duga bo'layotgan, elektr maydon ta'sirida gaz ajralib chiqayotgan, ikkita gaz miqdori oshgan normadan deysa. Bu yog'i biz gazsizlantiramiz. Keyingi bir oydan keyin yana o'ssa, yog' almashtirishga komanda beramiz. Hozircha yog'i nazoratga olinadi deysa. Tamam. Yangi sinovlarni o'tkazib yubormaslik uchun videoga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. O'zingizni asrang.